Nima bo'ldi deysiz, ada? Voy, xotining urdi chiqib ketdi, man tushunmayapman, qo'rqib ketyapman. Uyg'otib yubormadingiz ish qilib? Yo'q, nega uraman? Xotinim lunatik. Uyg'otib yuborsangiz oqibati yomon bo'ladi. Voy, Qayerga ketdi u? Voy, qarang o'sha yerda. Assalomu alaykum, yaxshilama oldinglarmi? Muchoq turib oldinglar. Rahmat, haligi nimagadir uyqumiz kelmayapti, qarang. Endi xonamga kirib o'psa. Voy, voy. Voy, shota. Voy, voy, voy. Keling, adajon. Qo'rqib ketdingizmi, labingiz g'uchib chiqibdi. Ya bu haligi shamollash shekilli. Mayli, men boshqa xonada uxlarman. Uxlamang, obedda kechqurun uxla olmaysiz. Tirikligimda uxlab olay degandim. Bo'lmasa go'rimda uxlaymanmi? Xo'p. Voy, bolam xotin shkaf ustida o'tiribdi. Siz xavotir olmang, ada. Men pollatani qo'llab oyog'ini tagiga qo'ysa, bosish bilan uyg'onib ketadi. Yo'q, Eskitdan shunaqa bor ekan. Suvmasa uyg'onadi. Lunatish bo'lgan. Keyin xijolat bo'lib xonamdan chiqib ketadi. Buguncha men xonada o'zim bitta o'zim masalan uxlayman. Voy, ko'rdingmi, ana lunatik xotining lalakuni boshiga taqib qo'yibdi. Bu kutga allergiya bermaydi, boshga emas. Tushundingmi? Bu haligi namlikni ushlab turish uchun boshga emas. Zamonaviy texnologiyalar bilan ishlab chiqarilgan taglikni boshiga taqib qo'yibdi. Voy, ado qiladi bu lunatik xotin. Adasi, qani xotinim o'zi? Bilmasam. Tushunmadim, quda. Siz meni otasiz o'stirgan yolg'iz boshim bilan uzatgan guldek qizimni lunatik deyapsizmi? Nimalar deyapsiz axir men buni? Yo'q, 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 quda, yig'lamay qo'ying. Mana yolg'iz boshim bilan uylantirdim buni. Gap unda emas. Ishonmasangiz, o'zingiz bugun bizanikida yotib qoling, o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Mashka, sening jonimga tegdi. Odamlarni qo'rqityapsan. Men bu yoqqa kiramiz. Ay, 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 ay. Kelinim desam, onasi ham g'irt o'zi-yu. Bu yoqqa, bu yoqqa. Yo'q, bu yoqqa emas, bu yoqqa emas. Nima qilyapsan, ada? Nima qilyapsan? Bilib turman, nima qilyapganini. Nima qilyapsan?